Assalomu alaykum, Show Business olami kanalimizga xush kelibsiz. Xabaringiz bor, kuni kecha internet tarmoqlarida aktyorimiz Murod Rajabov vafot etdi degan yolg'on xabarlar tarqaldi. Yolg'on xabarlarga oydinlik kiritish maqsadida aktyorimiz video murojaat qildilar. Marhamat, tinglang, tomosha qiling. Assalomu alaykum. Instagram muxlislari, sizlarni ko'rgandan juda ham xursandman. Mana o'zim ham sizlar bilan muloqot qilib o'tiraman. Ko'rishganimizga juda ham xursandman. Omon bo'linglar. Mendan xotiralar hammasi joyida.